Salom bo'lajak dasturchilar, bugungi darsimiz kechagi darsimizni davomi hisoblanadi. Ya'ni esingizda bo'lsa, kechagi darsimizda o'yin dasturi tuzayotgandik. Ya'ni turli xildagi narsalarni ularni foydalilik yoki zararlilik darajasiga ko'ra ekranga chiqarish, masalan, birni bossangiz yaxshi narsalar, yo oddiy narsalar, ikkini bossangiz zararli, üçünü bossangiz zararsız, xullas to'rtni bossangiz hamda dasturdan chiqib ketish. Demek biz unda menüni tuzib olgandik. Ya'ni birini bossak oddiy narsalar chiqish kerak, ikkini bossak foydali, hamda to'rtni bossak dasturdan chiqib ketishimiz kerak edi, mana o'sha narsa. Demek endi qiladigan ishimiz mana shu 1 2 3 ta 4 ta tanlovimiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha tanlovlarning har bittasini bosganimizda ekranga o'sha narsalarni chiqaradigan funksiyani yaratishimiz kerak bo'ladi. U funksiyani demak asosan e'tibor bersangiz while loopdan keyin, ya'ni biz 3 ta narsani biz 4-chi, ya'ni dasturdan chiqish funksiyasini buyrug'ini yaratganmiz. 4-chi dasturdan chiqishni. Qarang, to'rtni bosib dasturdan chiqib ketishimiz mumkin, lekin qolgan 3 tani endi yaratishimiz kerak. U 3 tani mana shu while'dan keyin yaratamiz. Bunaqa holatda demak if'dan foydalanib, har bitta masalan birini bossa hech qanaqa betaraf bo'lgan narsalarni chiqar, yoki hech qanaqa energiyasi bo'lmagan narsalarni chiqar, ikkini bossa faqat foydalilarni, uchni bossa faqat zararlilarni chiqar deb, bularni if bilan foydalanib yoza olmaymiz, chunki bu ancha muncha ovoragarchilik bo'ladi. O'shaning uchun switch degan siklimiz bor edi, ya'ni tanlovimiz switch hamda buni ichiga o'zgaruvchi yozishimiz kerak bo'ladi. Switch bu kiritilgan raqam degan o'zgaruvchi. Demak, kiritilgan raqam nechigadir teng bo'ladigan holatda mana shu aytgan narsangiz bajariladi. Masalan, switch kiritilgan raqam case, ya'ni case 1, ya'ni case degan holatda degani. 1 ga teng bo'lgan holatda 2 nuqta qo'yib, switch haqidagi darsimizni ko'rgansiz deb o'ylayman. Demak, 1 ga teng bo'lgan degan holatda 2 nuqta qo'yib, mana shu case mana shu yorug'da tursa qulayroq. 1 ga teng bo'lgan holatda demak funksiyani ishga tushirish kerak, ya'ni ekranga narsalarni chiqaradigan funksiya. Bu funksiyani hali man yaratmaganman, lekin uni hozir e'lon qilib qo'yavoraman. Buni keyin asosiy funksiyadan tashqarida yaratamiz. Masalan, ekranga chiqar funksiyasi bo'lishi mumkin, hamda uni parametriga masalan 1 ni kiritdikmi, 1 qiymat kiritilishi kerak, chunki mana shu ekranga chiqar degan funksiyaga 1 qiymat kiritilganda, u mana shu 1 ga oid maxsus narsalarnigina, ya'ni faqatgina 0 energiyaga ega bo'lgan narsalarnigina chiqarish kerak. O'shaning uchun parametrga 1 ni kiritdik, hamda biz 1 ni kiritgan holatimizda, 1 ni kiritgan holatimizda e'tibor beradigan bo'lsangiz, ana endi undan keyin albatta break ni yozib qo'yishimiz kerak, hamma narsani boshqatdan yana tekshirib ko'ravermaslik uchun. Break. Ana undan keyin 2 ni kiritgan holatimizda case 2. 2 ni kiritgan holatimizda yana o'sha ekranga chiqar funksiyasiga parametrga 2 ni kiritishni esingizdan chiqarmang, hamda break. Ana endi 3 ni kiritgan holatimizda Y. Case 3 ekranga chiqar demak 3 parametr kiritilganda, hamda funksiyani tugatamiz va break. Break demak. Ana endi 1 2 3 ni kiritgan holatlarimizda ekranga chiqar degan funksiyaga 3 xil turdagi parametr kiritiladi. Demak, biz bu funksiyani hali yaratganimiz yo'qligi uchun endi mana shu funksiyani asosiy funksiyadan tashqarida yaratamiz. Mana bularni o'chirib tashlaymiz. Demak, bo'sh joylar bizni chalg'itadi. Ana endi bizda hozir ichida 2 ta funksiya bor. Birinchisi asosiy funksiya bo'lsa, ikkinchisi kerakli raqamni ol funksiyasi edi. Bundan tashqari demak 3-chi funksiyani yaratamiz. 3-chi funksiyadan avval kerakli nima narsani chiqar funksiyasi deb kommentariy qo'yib qo'yamiz, hamda
funksiyani yozamiz. Funksiyamiz hech qanday qiymat qaytarmaydi, faqatgina ekranga narsalarni chiqarishligi uchun void tipidagi funksiyamiz bo'ladi hamda kerakli nima edi bizni funksiyamizni nomi adashib ketmaslikni adashib ket ekranga chiqar, ko'ryapsizmi? Men adashib ketdim uje. O'shaning uchun adashmaslikka harakat qilib, ko'pga qilib qo'yib qo'yganingiz yaxshiroq menimcha. Kerakli emas. Ekranga chiqar funksiyasi. Hamda mana bu yerga ham xuddi shu ekranga chiqar funksiyasi hamda endi e'tibor berasiz, uni ekranga chiqar funksiyasini parametriga integer tipidagi x deb yozamiz, ya'ni x o'zgaruvchisi yaratamiz. Nima uchun? Chunki ekranga chiqar degan funksiyani parametriga 1, 2 yoki 3 qiymat berilishi mumkin. Agar 1 birni bossak, demak ekranga mana shu funksiyani parametriga 1 ketadi. 2 ni bossak 2 ketadi. 3 ni bossak 3 ketadi, demak. Mana shu narsani endi mana bu x ga o'zlashtiriladi hamda tak bu uni tanasida o'sha narsa ishlatiladi. Ya'ni agar x 1 ga teng bo'lsa, birinchi, ya'ni hech qanaqa energiyasiz bo'lmagan obyektlarni ekranga chiqar. Yoki x 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, x 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, masalan, energiyasi plus bo'lgan narsalarni chiqarish. Masalan, min agar 3 qiymat kiritiladigan bo'lsa, mana bu neza chiqadi. Chunki minus elektron yoki mix chiqadi yoki igna chiqadi. Yo, hammasi chiqish kerak, demak, mix, igna, mix hamda ninzalar 3 ni bosganimizda chiqish kerak. Chunki bularni energiyasi minus. Demak, o'shunaqa narsani yozishimiz uchun biz fayldan, ya'ni biz mana shu fayldan fayldagi axborotdan foydalanamiz, demak, fayl bilan ma'lumot almashinish albatta bo'ladi. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Buning uchun biz fayldan ma'lumot o'qishimiz kerak. Fayldan ma'lumot o'qishimiz uchun off stream emas, if stream, ya'ni fayldan ma'lumotlarni o'qish uchun xizmat qiladi. Off stream esa faylga ma'lumotlar kiritish uchun. If stream esa fayldan ma'lumotlarni o'qish uchun xizmat qiladi. Biz ma'lumotlarni o'qimoqchimiz, demak, if stream hamda faylning nomini yaratib olamiz, demak, bizning faylimiz, e'tibor bersangiz, mana narsalar degan fayl yaratganman. Endi bu yerda nima deb obyekt yaratishingiz farqi yo'q. Masalan, men narsalar obyekti. Narsalar obyekti degan obyekt yaratdim hamda uni parametrlar qavsiga o'sha faylni kiritib qo'yishim kerak. Ya'ni assotsiatsiyalayapman. O'sha obyekt bilan faylni bir-biriga bog'layapman. Uning uchun men narsalar.t txt degan faylni nomini to'g'ri txt formati bilan kirityapman. Chunki bu faylimni nomi narsalar degan fayl hamda bu tekst fayl bo'lganligi uchun txt. O'sha faylni nomini to'g'ri kiritishni unutmang. Demak, mana shu faylimiz, mana shu dasturimiz qayerda turgan bo'lsa, o'sha yerda turgan bo'lishi kerak. O'sha narsa chunki biz bu yerda faylni adresini ko'rsatmayapmiz. Dastur qayerga saqlangan bo'lsa, o'sha yerda yaratilgan bo'lishi kerak mana shu fayl. Bu faylni o'zingiz tomoningizdan yaratgan bo'lishingiz kerak bloknot tarafida. Endi obyektni yaratdik. Obyektni yaratib nuqtali vergul qo'ydik. Endigi qatordan o'zgaruvchilar yaratib olamiz. Demak, qaraymiz. Bizda ikki xil turdagi ma'lumotlar bor, ya'ni string hamda integer. Bu string nomi uchun, integer esa qiymat uchun. Ikki xil turdagi o'zgaruvchi yaratib olamiz. String deme, vay. String. Masalan, bir isim. Isim deymiz birinchi o'zgaruvchini. Ikkinchi o'zgaruvchini integer tipidagi nima desak bo'ladi, masalan? Ularni energiyasi, energiya deylik. Energiya. Demak, isim hamda energiya degan ikkita o'zgaruvchi yaratib oldik. Endi shart yaratishimiz kerak. Ya'ni agar, demak, yo'q, if, demak, agar demak x, ya'ni bu funksiyani mana bu parametrga kiritilayotgan x qiymat, agar x teng bo'lsa 1 ga, bu nima deganimiz? Demak, x 1 ga teng bo'lsa deganimiz bu, agar mana bu 1 qiymatni tanlasak, ya'ni ekrandagi birinchi 1 ni bosib enterni bossak,
Endi ekranga chiqarilish kerak bo'lgan narsalarni olishimiz kerak. Demak, e'tibor bersangiz, bu yerda bir qiymatni kiritsak ham bunaqa nol, hech qanaqa energiyaga ega bo'lmagan obyektlarni ekranga chiqarishimiz kerak. Ya'ni kitob, kiyim hamda stul. Demak, buning uchun dastur nima qiladi? Buning uchun dastur avval har birini ko'rib chiqish kerak. Studio 0 chiqaramiz. Ninja 54 chiqarmaymiz. Meva yo'q. Kiyim chiqadi, kitob chiqadi, go'sht, mix, igna, demak, bularni har bittasini ko'rib chiqish uchun, demak, agar har bitta, masalan, 2 ni kiritsak ham ko'rib chiqish kerak, 3 ni kiritsak ham ko'rib chiqish kerak, 1 ni kiritsak ham ko'rib chiqish kerak. Bularni har birini bittadan ko'rib chiqish bu sikl deyiladi, ya'ni har bittasini ko'rib chiqish bu albatta sikl. Endi ko'rib chiqish siklini yaratishimizda qanaqa sikldan foydalanamiz? Bunda while siklidan foydalanamiz, demak, while. Endi buni shartiga esa narsalar obyekti hozir o'ylab olayman. Demak, mana bu obyektni ichidagi narsalarni ko'rib chiqishimiz kerak. Buning uchun obyektni yozishimiz kerak. Narsalar obyekti. Narsalar obyektini ichidagi qiymatlarni, ya'ni mana bu fayldagi qiymatlarni har bitta integer qiymatni umuman integer emas, ismlarni ham уже kiritib chiqishimiz kerak. Ismlarni ismga birinchi ism turganligi uchun ism hamda keyingisini nima dedik? Energiya. Energiya. Demak, birinchi qiymatni, ya'ni ko'rganingizdek, birinchi ismlar joylashgan, birinchi qiymatni ismga, ikkinchisini esa energiyaga kiritish mana bu narsa. Endi buni tanasini yozamiz. Tanasida yana bitta if joylashtiramiz. Demak, chalg'ib ketmasdan e'tibor berib turishingizni so'rayman, chunki bu yerda zanjirlar ko'payib ketyapti. If, ya'ni endi tanlaymiz. Bu narsa, ya'ni hozir yozgan while loopimiz, while zanjirimiz har bittasini ismini ismga, quvvatini esa quvvatga ko'radi. Demak, har bitta siklda birinchi ismini ismga, quvvatini esa quvvatga soladi. Bu har bitta siklda keyin mana bu if bilan solishtirib ketadi. Masalan, bitta siklda ismni ismga, energiyani energiyaga. Bizda ikkitagina o'zgaruvchi bor. Har bitta manbu uchun alohida o'zgaruvchi yo'q. Har bitta qator uchun alohida o'zgaruvchi yo'q. Chunki bu chalkashlik bo'ladi. O'shaning uchun ikkita o'zgaruvchi, ism uchun bitta, quvvat uchun bitta umumiy o'zgaruvchilarni yaratdik hamda birinchi siklda ismni ismga, quvvatni quvvatga kiritadi hamda tekshiradi. Bu qanaqa qilib tekshiradi? Demak, if agar quvvat, ya'ni quvvat qanaqa yozdik? Energiya, quvvat deb. Energiya, ener. Demak, agar energiya 0 ga teng bo'lsa, keling mana shuni qo'ymaylik. Agar energiya 0 ga teng bo'lsa, endi ifni tanasi see out, ya'ni ekranga chiqar. Ekranga bunaqasiga chiqaramiz, uzr. Ekranga chiqar. Avval ismni, undan keyin esa ozroq bitta probel tashi hamda e'tibor bering energiyani hamda qatorni tugat. End line. Demak, bu birinchi qatorni ko'rib chiqadi hamda solishtiradi if. Agar energiya 0 bilan teng bo'lsa, demak, mana bu ismga kiritilgan qiymatni hamda energiya kiritilgan qiymatni ekranga chiqarish vazifasini oldi mana shu if orqali. Hamda keyin ikkinchi qatorga o'tadi. Ikkinchi qatorni ham ismini ismga, qiymatini esa quvvatga soladi, ya'ni kuch nima dedik? Energiyaga soladi. Hamda yana if bilan qaytadan ko'rib chiqadi. Agar energiya 0 ga teng bo'lsa, ekranga chiqaradi. Ikkinchi qatorda teng emasmi? Demak, uchinchi qatorga o'tadi. Ismini, mana bu ismni avvalgi qiymatini o'chirib tashlab ustidan yozadi. Quvvatni esa energiyani ustidan yozib yuboradi. Hamda tekshiradi. Demak, 0 ga teng emasmi? Demak, agar 0 ga tengmi? Yo'q. Demak, mana bu qator bajarilmaydi, ya'ni ekranga chiqarilmaydi. Ism va energiyadagi o'zgaruv qiymatlar. Demak, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Hamda mana shu narsa 3 marta takrorlanishi kerak. Chunki biz 3 xil qiymatni ekranga kiritishimiz mumkin, ya'ni 1, 2, 3 qiymatlar. O'shaning uchun keling, mana shuni ko'chirib olamiz, osonroq yo'li. Hamda bitta qo'yamiz. Hamda yana bitta qo'yamiz. Endi bunisi agar x 2 ga teng bo'ladigan bo'lsa, mana bu qatorni bajar. 2 ga teng bo'ladigan bo'lsa, mana bu joyni bajar.
Demek bu ko'rib chiqadi. Agar energiya endi bu holatda, ya'ni ikkinchi ikkini bosganimizda bizga yaxshi narsalarni chiqarib berish kerak, ya'ni pozitiv narsalarni chiqarib berish kerak, ya'ni energiyasi nuldan katta bo'lgan, masalan meva, go'sht yoki umuman mana shu meva va go'sht degan. Keling, mana shu yerda yana bitta narsa yozib qo'yaylik. Masalan, daraxt. Daraxt degan narsamiz yo'q. Keling, mana shuni 20 qiymatga teng bo'lsin, hamda chang'i. Chang'i. Umuman nima yozishingiz farqi yo'q. Hamda buni qiymati, tak bizda bitta, ikkita, uchta plus qiymatli, bitta, ikkita, uchta minus qiymatli, hamda buni ham plus qilib qo'yaylik. Masalan, 32. Ana endi agar 2 bo'ladigan bo'lsa, hamda endi e'tibor berasiz, noldan katta bo'lsa, ya'ni energiyasi noldan katta bo'lsa, mana bu narsa ekranga chiqadi. Xuddi mana shu narsa. Avvalgida, ya'ni ismi hamda energiyasi ekranga chiqadi. Endi agar qiymati, x'ni qiymati, yo'q. X'ni, demak, x'ga 3 ni kiritgan bo'lsak, ya'ni 3 ni tanlagan bo'lsak, ana unda agar energiyasi 3-chiga bizga, demak, zararli narsalar. Demak, energiyasi 0 dan kichik bo'lgan narsalarni ekranga chiqar. Agar energiyasi 0 dan kichik bo'lsa, ekranga chiqar. Demak, 0 dan kichik bo'lmagan energiyalar avtomatik ekranga chiqarilmaydi, hamda bizga faqat minus energiyali mana bu narsalar qoladi. Igna, ninja, mana shular, demak, minus energiyali bo'lganligi uchun mana bu kod ishga tushib ekranga chiqaradi. Ana endi, demak, dasturimiz tugab qoldi, hamda buni ishga tushirish uchun build and runni bosishimiz kerak edi, lekin men hozirchalik buni bosmay turaman. Keyingi darsda bosamiz, chunki bir ikkita xatolar bormi yo'qmi o'zim ham ko'rib olmoqchiman, hamda keyingi videoni ko'rishgacha siz ham ancha muncha qiziqib hamma xato patolaringizni tekshirib turadigan bo'lasiz. Demak, umuman olganda bizda 3 ta turdagi 3 xil funksiyani yaratdik. Ya'ni birinchisi ekranga ma'lumotlarni chiqarish funksiyasi, u fayllar bilan ishlaydi. Ikkinchisi menyu funksiyasi, ya'ni kerakli raqamni tanlash funksiyasi, hamda uchinchisi bu asosiy funksiyamiz. Asosiy funksiyani ichida biz o'sha 3 ta raqamni bittasini tanlashimiz uchun switch buyrug'idan foydalandik, hamda 1, 2, 3 holatlarda. Demak, bugunga shular. Keyingi darsda build and runni bosmoqchiman. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha, xayr.